Ketib qoldi. Mana man shiydaman. Beshinchisi nasib bo'lsa beshinchisi. Tashladim. Oxirgisimi? Oxirgisi. Ko'k kichkina uylik. Gonch. Nardilarga iste'dod. Jiyaning shu bittasi xafa bo'layotgan onda menga chiqmadi. Ha? Jiyaning bittasi xafa bo'lyapti-da, sherigi menga chiqmay qoldi, ukamga chiqdi deb. Shogird. Almash minatda bu safar bir ko'proq o'ynaysizda ishonib. Ishonmay o'ynarlaysiz hammalar. Ko'rgan chiqar. Yo, yo, men birdan o'yin tashlaganingdan o'ynayman deb aytdim-ku senga birdan. Ha, nasib bo'lsa ikkinchisiga yetib. Mana chiqdi o'zi. Rozi qol.